suhbatlarimizni davom etamiz va bizning navbatdagi mehmonimiz yosh va umidli o'zbek taekvondochilaridan Ulug'bek Rashidov. Assalomu alaykum Ulug'bek. Yaxshimisiz? Mashg'ulotlar bilan charchamayapsizlarmi? Yo, normalni xudo xolasi. Trenirovka qilamiz. Tayyorgarlik bo'ldi. Yaxshi, tayyor bo'lsangiz, savollardan boshlaymiz. Ulug'bek Rashidov qachon va qanday oilada tavallud topgansiz? Toshkentda, Toshkent shahrida tug'ildim. 23 martda 2002 yilman. Oilada nechi kishisizlar? Katta opam bor, bo'ldi, adam bilan o'yin. Oilada sportni tanlagan faqat siz, to'g'rimi? Yo, men kichkina bo'lganman, 5 yosh bo'lganman. Uyda filmlarni ko'rib, uyda udarlandi deb otdim, odam ko'rib, bo'ldi, sen sportga borasan, shunaqa-shunaqa. Bo'ldi, shu bilan sportda. 6 yoshingizdan beri taekvondo bilan shug'ullanar ekansiz. Bitta trenerga kelib, hozirgacha shu trener bilan trenirovka qilaman. Ancha yil bo'ldi-da mashg'ulot o'tib boshlaganingizga. Shu orada qanaqadir sportni tashlab ketish bo'yicha qanaqadir anu bo'lmaganmi? Bo'lgan. Futbolga ketmoqchi edim. Rosa futbol o'ynayotdim, ko'p o'ynayotdim. Даже yoshligimda ko'chada yursam oyim telefon qiladi, trenirovkaga borishing kerak. Voy, futbol o'ynamoqchiman bolalar bilan ko'chada. Даже po'm 1-2 marta bordim trenirovkaga, futbolga. 1-2 kun maksimum. Bo'ldi keyin. Trener joyiga qo'yib qo'ydi. O'sha paytda futbolni nimaga tanlamasdan taekvondoga o'tib ketganingizga sabab nima? Bilmadim, уже esimda yo'q даже. Trenirovka keldim, yo'qda, keyin даже futbol уже miyamda yo'q edi. Hozir futbol o'ynab turasizlarmi o'rtoqlar bilan? Ha, o'ynaymiz, lekin hozircha vaqt yo'q, faqat trenirovka tayyorgarlik bo'ldi. Aksar bo'lsa futbol o'ynaymiz. Zborda kela bilan futbol o'ynab turasizlarmi? O'ynaymiz, da bir inakda даже сборда бір күн, яки игровой күн болады. Осы күн футбол немедер ойнап қоямын. Сборда еладан ең зор футболшы деген кім? Я, мен шұнақ айта алмаймын да, қазір білмеймін, дұрыс. Хамма зор ойнайды. Хамма зор ойнайды. Аксарият жаңларыңызда қатты хисап қайт етіледі. Бұл неме билан бағлы деп ойлайсыз? Бірінші раундта мен харакат қыламын, көп очко олмаслығы. Чүнки birinchi raund birinchi ko'rish kerak, sapering qanaqa ishlaydi, nima qiladi, qatti ochuv joylari bo'ladi. Keyin ikkinchi, uchinchi raundda hujum bilan hujum atakami yuzlashadi. Hujum ataka. Ataka. И keyin hujum qilib, miyani ishlatib, shunaqa bo'ldi. O'sha taekvondodan olgan o'sha usullaringiz, taekvondoda o'rgangan narsalaringizni ko'chada, masalan, ma'lum yigitchilikda bo'ladi. Ishlashga to'g'ri kelgan holatlar bo'lganmi? Kimdir bilan urushib qolibda ishkallar. Так. Конечно, hammada bo'ladi. Lekin oyoqda bir marta boshiga tepsang, ko'chada to'g'ri sportsmen odam emas. Kerak emas. Kerak emas. Yaxshi bo'lmaydi. Tushunarli. Tez-tez vazn almashtirib turasiz-da, bu muammo bo'lmaydimi? Vazningizni tushirasiz, ko'tarasiz. Разница? Vazn. Vez. Vez bir ko'tarasiz, kanyas qilasiz, tushirasiz, boshqa. Shularda. Birinchi tarafdan vez tashlasang zo'r, и xato taraflari ham bor. Например, ko'p vez tashlasang, keyin слишком ko'p, например, 15 kilo, 13 kilo tashlasang, keyin bo'ydan zveshaniyadan keyin ozgincha noto'g'ri ovqatlansang, ozgincha noto'g'ri qilsang, keyin keyingi kunga ishlolmaysan, oyog'ingda kuch bo'lmaydi, charchaysan, tez charchaysan. Наоборот, ovqat yesang, trenirovka qilsang, normalni yurib, как обычно yurasan, nimasi plusi bor, vez tashlasang, soperniklar shuncha ko'p tashlamaydi, и уже keyingi kunda san уже, например, 58 ga 12 kilo tashlasang, уже keyingi kunda san как легко 68 уже
Юрасен. А соперника 61-62 бойда конкретно разница чувствуется хлады, то что у сана кичкина. Да. Весям и духаям. 2019-yilda Osiyo o'yinlariga borganingizda yoshlar tarkibida bordingiz-da. Bu jarayon qanaqa bo'ldi? Nimaga bu qarorga keldingiz? Ikki muammo bo'lmadimi? Yo'q, yoshlar bilan bo'lish. O'sha haqida gapirsangiz, Osiyo o'yinlari haqida. Osiyo o'yinlari emas, Osiyo chempionati. 2019-yil yoshlar bo'yicha. O'sha haqida. Osiyo chempionati. 2019-yilda Osiyo chempionati Yordaniyada o'tdi, Amanda. Amanda. Bu bizning oxirgi yil bo'lgan junior paytda. Уже keyingi yil vzrostlarga o'tdik. O'shanda 55 kiloda tushdim. Где-то 6-5 kilo tashab yurdim o'sha payt. Keyin o'sha yerga borib, birinchi bo'y Palestin bilan tushdim, ikkinchi bo'y Taipei bilan tushdim. И полуфиналда Tailand bilan tushdim. Вообще qiyin bo'y bo'ldi. И финалда Iron bilan tushdim. Shu bilan keyin menga hamma bilan katta shot bo'ldi-da. Может быть, o'shanga menga как лучший спортсмен берildi o'sha musobaqaga. Bo'ldi, keyin уже sekin-sekin vzrostlarga o'tdim. Lekin keyin vzrostlik nimasi bor? Juniordan vzrostlarga o'tsang, keyin как разницасы вообще конкретно bo'ladi. То, что сразу чувствуется qiladi. Ударлы кучли, юниор мэс уже, яш мэс. Кучли болады, хим болады. Азгинча адаптироваться хлиш керек. Мана сіз хам яшлы олимпиадасты, хам каттолы олимпиадасты қатнашасты. Ортасыдаги уша разницаны толок атбер аласма, ханақа болады бөліз. Чунки яшлады юниорды чушкенізге ем көп болмадды, и хазыр взрослыдасыз. Sizga qolganlarga qaraganda yaxshiroq sezladi razinchalari. Hali tushmadim, lekin 100% vzrostlikda qiyinroq bo'ladi, chem yunushskida. Yunushskga ham men 12 kilo tashadim 48ga. 48 tushganman. Finalda ozgincha kuchim yetmadi, charchadim. O'shanga menimcha ves ko'p tashadimmi bilmayman, lekin ozgincha yetmadi, 11-8 shot bo'ldi. Rossiyaga yutqizdim. Hozir vzrostlikda eng yoshmanman. Hamma raqiblar 25, 29, 27. Bilmadim, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, yaxshi. Taekwondodagi kumiringiz kim siz? Hozir kumirim yo'q. Nimaga taekwondochilar kumirim yo'q deysizlar? Bilmadim, to'g'risi. Boshqalarni kuzatmaysizlarmi yoki o'zingizlar? Hamma shunaqa deyaptimi, to shu yangi bo'lib chiqish xohlaysizlarmi o'zingizlar? Mo'jiza. Kimgadir kumir bo'lish xohlaysizmi? Ha, 2019-yilda bu yil Turkish Open'da finalda 16 sekund qolganda siz shotda orqada turib yutib ketdingiz-da uni. O'sha 16 sekund emas, polni bo'yi, ikkinchi raund boshlandi. Ha, ikkinchi raund tugadi, shotni 17-8 bo'lgan yutqizib otdim. Чунки турк билан тушдим. Турк кичкинади. Менга вообще неудобно бўлди. Кейин охирида ҳам судьялар Турцияда бўлди. Турк билан тушмаган финалда ўзингиз тушунасизлар нима бўлади. Кейин охирида тренер дейди: "Давай, давай, бос, шунақа". Ну, азгинча мияни ишлатиб, азгинча характер кўрсатиб етиб олдим. Охирида, лекин вообще 3 секунд қолдыма клинчке кіріп бам-бам бер отты, яны отып кет отты, нарушение білам отты де башым ичиде аны қолыма, вай, яны короче судья қозыр очко берады мне, все болды, кейін қарасам ее опташы отты и мен үттім. O'shanda ancha vaqt sudyalar muhokama qildi, obsuждение qildi, да? Oxiriga ochkolan. O'sha vaqt o'tishi sizga qanaqa bo'ldi? Да, xayolingizda. Вообще ichida уже план qo'yman. Men 100% bilmayman, то что hozir olib tashlamaydi unga bog'liq. Да. O'zimni nima qilay hozir 1 sekunda qanaqa tepay, qanaqa nima qilay. Уже настрой qildim, то что qarasam olib tashlayapti. Voy, bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Eng qiyin jang sifatida qaysini ayta olasiz? O'sha mi yoki boshqa qiyin yana janglar bor? Hayotimdami? Да. Eng qiyin. Eng qiyin. По-моему, eng qiyin bo'y bo'ldi.
2019 yılda Rim'de Grand Prix'de, Zroslu'ydu. Birinci Mart'ta Zroslu'ydu uçuştum, yine Grand Prix'e geçiş oldum. Grand Prix oldu, ben buraya... Bana ключ etsemsin yanıdı. Buraya gipsdi. Ya tamam iyi ben. Prosto, trenerof kılış mümkün mümkün. Ben şunu da yattım buraya. Buraya denki gips yaş... Kak? Geçtiz. Geçtim. Et attı. Sen Grand Prix'e borasan, bir hafta denki. Ben yugurmadım, trenerofka kılmadım, hiç kim bilen sparring düşmadım. Çıksam, birinci round'dan bir minut attı, buldu uzun ben. Uzun koklamayım, uzun ne kaçı buldu. Şunu kaçarçadım, hayatta şunu kaçarçamayacağım ben. İyi uşandı bildim, toştu, trenerofka kılmazsan, YouTube olmayı. Acayip. Hayattaki en katta maksat izlemezsiniz. Maksat? Da. Xudo xolisa, hozir, hozir faqat olimpiada. O'shanga maqsad qilaman. Olimpiadadan keyin, masalan, nimalar bilan shug'ullanmoqchisiz? Yana sportda davom etasizmi yoki umumiy taekwondodan tugatganingizdan keyin faoliyatingizni trener bo'lasizmi yoki boshqa sportda o'zingizni sinab ko'rasizmi? Taekwondoni tashlasam, menimcha biznes. Biznes qilaman. Trener limanım çıkmıyım ben bilmiyim ben. Hayat korsatadı. Çıkım hızı yetemeydi. Sizge keyingi işlerinizde omad ve zaferler yor bo'lishini tilab qolamiz. Yurtimizni bayrog'ini o'sha olimpiadada yana boshqa xalqaro turnirlarda baland ko'tarishi charchamay. Biz sizlarga ishonamiz. Sizlar albatta biz yuzimizni yerga qaratmaysizlar. Rahmat. Bizning keyingi mehmonimiz kim bo'lishi haqida kommentariyalarda yozib qoldiring. Intervyumiz sizga yoqqan bo'lsa like bosing. Biz siz uchun ishlashda davom etamiz. Katta rahmat. Ulug'bek sizga rahmat. Sog' bo'ling.